Hurmatli kuzatuvchilar, bizda yana bir go'zal tabrik Toshkent yozda bo'lib o'tadi. Rozmat otajonimiz, Reymon onajonimiz farzandlari nomidan chiroyli syurprizlar bilan tabriklaymiz. Xudo xohlasa kutilmagan syurpriz bo'ladi. Kuzatish omadini yo'l qo'yib boramiz. Quyosh qadar mehrining nuri dunyolarida umrim mazmuni gullar soching shirin iforlar bugun onam tug'ilgan kuni qaldirg'ochday boshimda giryon baxtim ko'rib baxtlidir har on aziz jonim bo'lsinlar omon bugun onam tug'ilgan kuni ona jonim guli rayhonim mehribonim tug'ilgan kuni ona jonim mehribonim tug'ilgan kuni. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Shunday qaysi xonadonda yaxshi kunda ko'rishtirganimizdan xursandmiz. Tashrifimiz sababchisi onajonimiz. Assalomu alaykum. Bugungi tavallud ayyomiz. Avvalambor shukrona kuningiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Yo'ldagingiz faqat shunday yaxshi kun, hurmat, e'tibor bo'lsin. Bugun bu xonadonda qo'shaloq bayram ekan. O'sha otajonimiz ham shukrona kunlar ekan. Qanaqa o'zlari? Marhamat, tabriklarni qabul qilib oling. Otajonimiz ham tabriklaymiz. Ilohim birgalikda uzoq umr, chiroyli hayot tilaymiz. Hayotda armon va tashvishni olib bilmayman. Birgalikda uzoq umr ko'rish nasib etsin. Syurprizdan xursandmisiz? Syurprizdan xursandmisiz? Ismoil, kimlar nomidan keldik? Kimlar murojaat etdi bizlarga? Sizni xursand etish maqsadida. Mevlini shunaqa paytaqtig'im bor. Shundan temam bor edi. Farzandlaringiz qolaversa aktivist nomidan tashrif buyurdik. Shu bizlarga murojaat etdilar. Jannatimiz onajonimiz shukrona kunlari. Yaxshi ko'ramiz, baxtimiz hamisha sog' salomat bo'lsinlar. Shu davlatimiz otajonimiz ham tavallud ayyomlari. Ular ikkisi birgalikda hamisha boshimizda bosh bo'lib, yaxshi kunlarimizda duo etib ko'rsalar bo'ldi. Sog' salomat bo'lsinlar. Hech qachon dard, g'am, tashvishni olishni bilmayursilar deb siz uchun yaxshi tilak bildirdilar. Shu otajonimiz uchun ham Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Hamisha bosh bo'lib yuring. Xudo siylasin, xudo. Bundanda ko'pini loyiqsiz. Bu sizni bergan tarbiyingiz, mehringiz mevasi. Ilohim hayotingiz shunday syurprizlarga boy bo'lsin. Hamma yaxshi kuningizda shu yaqinlaringiz bilan birgalikda kelib xizmat etib turish bizlarga ham nasib etsin. Ilohim aytgansiz. O'g'aysilar hamma qachon shunday yaxshi kunlarda yuraverdiysizlar. Hech qachon vaqtingiz yetmagan. Doim bizlarga ko'p yoshlarda bergaysizlarga. Ilohim aytgansiz kelsin. Dunyoning sevgisi yig'ilganda ham dildagi ishqimning zarrasidan kam ozorlar bermasdan, chektirmasdan ham men sizga shundayin oshiqman ona. Taftingiz chorlaydi kelolmam biroq ozroq olislasam qiynaydi firoq. Sizga har onimda aytolmam biroq men sizga shundayin oshiqman ona. Chiroyli qarsaklar bo'lsin onajonimiz uchun. Otajonimiz uchun ham o'zlari chiqmadilar o'xshaydi. Yana yaqinlari sizni yaxshi kuningizda hurmat etib, yaxshi ko'rib tashrif buyurgan ekan. Ilohim bularni yaxshi kunidan borib shunda yonida turib, yaxshi tilaklar bildirish sizdan bizlar ham nasib etsin. Shura tashrif buyurgan yaqinlardan yaxshi tilaklarni eshitamiz. Ammajon, xolajonlar boring, bejonlar bo'ling va marhamat. Keling, yaxshi tilaklaringizni eshitamiz. Keling, marhamat, xush kelibsiz. Mana bugun shu og'am bilan men tug'ilgan kun ekan. Ularni umrlari uzoq bo'lsin. Hammaga bolalarni, qizlarni baxtini yaxshi yursinlar, ikkisi teng yashashsinlar. Qumishlarni, bolalarni hammasini ularni xizmati buyursin. Shuning uchun bularni ikkisini ham tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Yine bugün biz Nimecan bilen Rozmet tug'ilgan kunda o'tiribmiz ekan. Alloh Xudoyim 100 yoshga kirgaylar. Keng qarg'aylar, kelinglarni, aqtiqlarni, sog'liqlarni, rohatini ko'rgaylar. Hamma yaxshi kun bo'lgan. Kiram Xudoyim bolalarni bolasini uylantirib, qizini chiqarib,
Ama yaxşı gün etib oturlar, həmməsi. Həmmənə yaxşı gündə yaxşı diləklər tilab, həmmənizə rəhmət aytama. Liməcanğa 100 yaş bilir. Bugün biz Efkem bilen Fatcam Roznatan Toğan Doktorman ekemiz ben bu ikisine vakt dilime 100 yaş dilime Ulayım şu aklı çoğuluklarını rahatını görüp üylendirip özleri boş olup sağ salamet yürüp hiç vakit kesel olmasın bu. Şu ötkirem ballarını kızını çıkarıp balasını üylendirip aklı çoğuluk görüp şu joylara, şu koyxanadan hamma toylara kelgaymiz. Hamma şu joyda toy olsun, yaxshi gün olsun, hiç vaqt injilmasinlar. Şermine apamız olmayın diyen, ömrümüz olsun, bize baktığımızda soğuk olsun. Şu hemşe şu soğuk olup elimizde yavaşçılığı başka şey. Apa eken tebriklemen tuğan gün ezme. Yüzlüğe kirgenden şurada oturumlar bize baktığımızda. Sağ olun. Apa tebrikimiz. Vaxtımıza sağ olun, ömrünüz uzak olsun. Toylarda şunu edip görüşü bir evvel. Toy olsun. Hepsem yapıyorsun abi. Kim? Eneği tebrikimizdir. Eneği tebrikimizdir. Aytılara bu anacığım. Önemli atan bak olsaylayım ömrü 100 yaşlanamazsın. Şunu istiyle bol ömrü şunu hemişe yaxşı günlerde şunu günlerce oturtup bak olsa hemmemize. Soğunluk bilmek sıram. Soğuk aylaylayım bir vaktimize. Apam bilen keme uzak ömür tilime hem akşu güzel baktığımıza kandaştı valla el attı vaktına soğuğu bügeyle. Ağam baş toy başlattı ki ilaymış umurla keyen gelirimiz kutlu olsun Xudayım. Yine tebrikliyim ilayim 100 yaşlara kirgeysiz. Vaxtımıza soğuk salamet kirgeysiz dayım. Şu aktıklarda ülendirip kızımızı çıkarıp durganlam yanımızda hemişe baş buldurgayız dayım. Atamam 100 yaşga kirgey Xudayım yanımızda hemişe kirgey buldurgayız. Belki tebrikliyim ilayim vaktimize maaşıda kilo boyla kirgeysizler Xudayım. Ömürleriniz uzak olmayı, vaktimize sağ olasın. Yine tebrikliyim 100 yaşlara girebilirim. Atam bilen ten yaşına, ten kartı. Lakin her daim yanımızda yürüyüz. Siz de yaxşı kıramam.
ayna görmeke. Ay bakın karabalanı söyleke. Adam bilen çıktım ayna görmeke. Ay bakın kutlu balanı görmeke. Melekler gel abbat güyle dilinde. Özürekler gel abbat güyle dilinde. Yazdır atacağım bilmelerinde. Erkelemizin cesedlerinde. Yazdır atacağım bilmelerinde. Erkelemizin cesedlerinde. Gel gel aynanı. Ah ah hey ah. Resim aynanın aynanın. Ah ah hey ah. Gel gel hey aynanı. Ah hey ah hey ah. Resim aynanın aynanın. Ah ah hey ah. Limon sine karama. Ah hey ah hey ah. Yüzünü de kara boyunuyla. Ah ah hey ah. Limon sine karama. Ah hey ah hey ah. Yüzünü de kara boyunuyla. Ah ah hey ah. Ah ah hey ah hey. Ah ah hey ah. Aklı çiçek ah hey ah hey ah hey. Ay. Çibilli aktık pavuğu gül giysiler. Hem kaçan şimdi toydan yürever giysiler. Hiç kaçan baktın izletmesin. Yolda izden fıdayım, erelleri özleri saklavay. Hem kaçan yolunu bırakmayın.